Bitta maslahat, Real bilan o'ynashma. Futboldagi eng kuchli klub bilan o'ynashma. Counter o'yna, kes o'yna, FIFA o'yna, PES o'yna, Mbappe, Rodrigo, Vini bilan o'ynashma. Mayli City, Barsa bo'l, ochkolarda birda bo'l. Kambeklarni qiroli Real bilan o'ynashma. Real fanati mard bo'lar, Barsada faqat var bo'lar. Saqich chaynar anchini qoshi bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma.